Diqqat qiling. O'zbekiston tele radio kanalidan Zakovat intellektual o'yinlarni boshlayapmiz. 3-chi tur birinchi o'yini bo'lib o'tadi. Davraga avvalo bilimdonlar jamoasini, beshlikka kirgan bilimdonlar jamoasini taklif qilamiz. Birinchi jamoani taklif qilaman. Kutib oling. Tadbirkor Navro'z Xo'jayev. Oxinjon Nizomov. Toshkent pediatriya tibbiyot instituti 4-chi bosqich talabasi. Azizi Ibragimova, Toshkent davlat yuridik universiteti katta o'qituvchisi. Azamat Batkarimov, Xiva tumanidagi 19-chi maktabning informatika fani o'qituvchisi. Shodlik Hasanov, Xorazm Ma'mun akademiyasi ilmiy kotibi. Va jamoa sardori Abbos Saraydinov, Adliya vazirligi huzuridagi adolat huquqiy axborot markazi xodimi. Endi sizlarga qarshi o'ynovchi muxlislar guruhi bilan tanishib olsak, Saydulla So'pixonov Jizzax shahridan, Nasiba Eshonxo'jayeva Qatirchidan, Said Qosim Hoji Ahmedov Nukusdan, internet savoli Madina Bano Omonova Navoiydan, Pardavoy Umrzoqov Oqoltindan, birik savollari Diyorbek Abdullayev Xonqadan, Ziyodulla To'laganov Olmazordan, Muborak Murtazoyeva Chelyabinsk Rossiyadan, Tursunboy Nurjikitov Zafaroboddan va super blitz savollari. Intellektual o'yinlarimiz boshlaymiz. Hisob 0-0. Birinchi raund. Assalomu alaykum, muhtaram yurtdoshlar, xayrli oqshom, aziz bilimdonlar. Xush kelibsiz Zakovat intellektual o'yinlariga. Qarab turib oliyliganing 3-chi davra o'yinlari boshlandi. Abbos Salaydinov guruhining o'yinlari bilan atrofdagilarga shipshitib, bizani yaxshi qo'llab-quvvatlab turasizlar deb aytib qo'yganmisizlar? Rosa qarsak bo'ldi 40 kunlarcha. Chelyabinsk Muborak Murtazoyeva Chelyabinsk shahridan, Rossiyadan savol muallifi. Zakovat intellektual o'yinlari Toshkent radio eshittirish uyining 20-chi studiyasida tasvirga olinmoqda. Marhamat, Zakovat sandiqchasi olib chiqilsin. Hozir ko'cha-kuyda nima ko'p? Restoran, kafe, oshxona ko'p. Hamma mijoz kutadi. Hamma mijozi yo'lini poylaydi. Kelgan mijozni esa ushlab qolish paydan bo'ladi. Chelyabinskdagi bir restoran egasi, bu bizda ham bor, Toshkentda ham bor, boshqa joylarda ham bo'lishi kerak. Chelyabinskdagi bir restoran egasi mijoz stolga o'tirishi bilan unga o'z hisobidan sandiqchadagini tutqizadi. Diqqat, savol, oshxonalardagi jarayonni ko'z oldingizga keltirib ayting, sandiqchada nima bor, vaqt ketdi? Oshxonalardagi jarayon o'z hisobidan. Issiq choy. Choy. Yoki shirinlikka o'xshagan narsami. Lekin ovqat hisobidan bergandan keyin u nima qilish kerakda o'sha keyingi nimalar o'shanga nima mijozni saqlab qolish uchun yig'ish uchun. Hali ovqat olishdan oldin nimada salat olish mumkin? Appetit ochadigan nimadir, ishtahani ochadigan ko'p narsa edi-da. Limon masalan. Sousmi? Sous. O'z hisobidan sous. Nonmi? Qanday ovqat yeyishiga bo'ladi? Sous bilan non ham. Ishtahasini ochish uchun. Mijozni ham yaxshi kerak. Nam salfetka bo'lishi mumkin, salat bo'lishi mumkin. Nam sochiq vaqt bo'ldi. Qani Abbos Salaydinov, o'zim berib ko'raman. Kam adashadigan yigit. Endi hozirgi savollar adashish ehtimoli yuqori. Xo'p, sandiqcha ichida qand bo'lsin. Qandni berib qo'yadi oldiga. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Mana bir shoshib bir narsalarni ko'p nima deydi, mulohaza qildinglar-ku. Shoshib. Mana o'zingizga o'xshagan odam misolida ko'rish kerak-da. Oshxonaga kirdingiz, kafega kirdingiz. Navbat ko'p.
yoki bo'lmasa buyurtma qilgan taomingiz kelishiga bir 15 daqiqa kutish kerak. Uzoq o'tirishga sizni bitta narsa ushlab turishi mumkin. Ayniqsa hozirgi zamonaviy yigit-qizlarni. Bu kafe egasi shunday ish tutganki, bundan mijoz nafaqat zerikmaydi. Vaqtni qanday o'tganini ham sezmay qoladi. Ham o'ziga intellektini oshiradi. Marhamat, ochib ko'ramiz. Sandiqcha ichida Crossword gazetasi bor. 01 hisob. Bo'lmadi sizlarda bu variant. Rasa berilib eshitib turdim, Abbos sizlarda bo'lmadi. Crossword degan so'z birontalarning og'zingizdan chiqmadi. Hammanglar qand, qurs, choy u qandni yeb ishtahasi bo'g'ilib turib ketib qoladi-yu. Uni ushlab turish kerak shu yerda deyilyapti. Ana shu ushlab turilganda ana shu holatni topishinglar kerak edi. Zakovatning aziz muxlislari diqqatiga. Azizlar, yaqinda Zakovatda yaxshi yangiliklarga qo'l urayapmiz. Endi har bir raunddagi savollarga ma'lum miqdorda sarmoyalar qo'yishni boshlaymiz. Endi siz uyingizda o'tirgan holda bilimingiz bilan pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun sizdan eng sara savollar yuborishingizni iltimos qilgan bo'lardik. O'yinning eng yaxshi savoliga qo'shimcha mukofot pullari ham beriladi. Manzilingizni to'liq yozing. Tuman, qishloq, mahalla, ko'cha nomi, raqami o'ta aniqlikda ko'rsatilishi shart. Telefon raqami albatta yuborilishi kerak. Telefon raqami bo'lmagan savollar o'yinga qo'yilmaydi. Azizlar, oldinda bizni o'ta qiziqarli yangiliklar kutmoqda. Keling, Zakovatning 2-chi yoshligini birgalikda yarataylik. 01, ketdik. 2-chi raund. Ammo klub yomon qo'llab-quvvatlayapti sizlarni. Olqishlar yuqori detsibelda bo'layapti lekin. Shu ishlar uchun ham, shu qarsaklar uchun ham chiroyli o'yin ko'rsatishingiz kerak. Nukus Said Qosim Hoja Ahmedov Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahridan savol muallifi. Ko'pchilik muxlislarimiz o'zlari kitoblardan savollar qidirishadi. Ayrimlar internetdan savollar izlashadi. Internetdan xavfliligi shundan iboratki, aziz muxlislar, bolalarni ko'p internetni biladi, internetda o'tiradi. Internetdagi savollarni topish bular uchun koeffitsienti biroz yuqoriroq. Mana hozir biz ham internetdan savol yuborilgan ekan, internet orqali topilgan ekan, manbasi shunday ko'rsatilgan. Said Qosimni savollarini o'ynaymiz. Marhamat. Gibraltar davlatidagi ko'cha tasviri olib chiqilsin. Bu mittigina Gibraltardagi eng yirik ko'cha hisoblanadi. Bu kabi ko'cha dunyoning hech bir davlatida yo'q. Diqqat, savol. Bu ko'chaning alohidaligini top bering. Vaqt ketdi. Ham o'ng qo'l ham chap qo'l qo'yasiz. Yo'q, nima aeroport vazifasini bajarmaydim. Samolyot ham qo'l qo'yasiz. Shunday ko'chalar. Bunday ko'chalar borlik. Gibraltar. Yo'q, Gibraltar o'ziga xosligi aeroport vazifasining eng chap ko'cha. Nochi, bir qismi o'ng qo'l qo'yadi, bir qismida chap qo'l qo'yadi ishlaydi. Masalan, Gibraltar orolida bor. Gibraltar Buyuk Britaniya yo'q, dunyo tomonlari yoki boshqa nimalarni bildirmaydi bu. O'ziga xosligi. Gibraltar mandi yo'l aeroporti, nima bunaqasi kesib o'tmayapti. Samolyot uchadi. Yana boshqa. Yana boshqa variant. Yaxshi, boshqa variant qilib o'tingda. Shu yerda tomoshalar bo'ladi. Bu tomonda hech qanaqa nima yo'q. Mashinada lekin biz baram shu bir ko'cha o'xshaydi-da. Kimni tutdi? Ha, boss. Shodli domlar eshitadi. Azizi nima dedilar? Ustozdan aytganini qiling. Baraka topasiz.
Marhamat. Bizning fikrimizcha bu yo'l yana samolyotlar uchun qo'nish maydonchasi va uchish maydonchasi, ya'ni aeroport vazifasini bajarsa kerak. Mana bu o'ngdan chapga ketgan yo'l aeroportni qo'nish yo'lakchasini eslatib turibdi. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Said Qosim Hoji Ahmedov. Internet bu juda kuchli joy. Juda ham zo'r joy. Ammo u yerda millionlab odamlar bo'lishini, milliardlab kishilar kirishini eslab qo'ying. Shuning uchun juda ham bir tesha tegmagan savollardan yuborishingizni so'rayman. Bu avtomobil yuradigan ko'cha kuniga 4-5 marta 10-15 daqiqaga berkilib turadi. Avtomobil yo'li berkiladi. Gibraltarga kuniga bir bor yo'g'i 3-4 ta samolyot kelib qo'nadi. Bu samolyotlar ham uchadigan ko'cha. Mana shu o'rtadagi ko'cha samolyotlar uchun ham belgilangan. Bir hisob. Shodlik Hasanov birinchi jamoani birinchi ochkosiga yordam berdi. Shodlik og'a, nechiksiz endi? Rahmat, jolli. Jollimi? Ma'mun aka deymasdi ne gaplar? Ma'mun aka deymasdi, biz faoliyatini davom qilyapti. Hozir avvalgidan farqliroq yana 2-3 yo'nalish bo'yicha yangi laboratoriyalar tashkil qilindi. Bu arxitektura, arxeologiya, kimyo yo'nalishlari bo'yicha. Bu yerda hozir mana 2 yangi paxta navi yaratildi. İçankalanı yangı nasıl joylaşken ha? Ha, İçankalanı yangı nasıl joylaşken. Bu ilmi dargah ne fakat bizdeki, hatta Asya'daki en keksi akademiyelerden, doğru mu? Ha, bu açışlar için Platon Akademiyası'nın devamçısı diye kısaplasak böyle. Ana, gördünüz mü? Mamun Akademiyası'nı siz bilen biz reklama kılmasak, kim reklama kıladı? Kaç reklama kılsak şimdi çekelim. Gettik, devam etmemiz. Üçüncü round. Xorazmlik yigitler bu jamoani asosiy kuchlari, tayanchi hisoblanadi. Endi qay holatda kelishiga ham bog'liq. Jamoa qanday, mana shu uchlik qanday o'yinda qatnashsa, shu kuni jamoa yaxshi o'ynaydi, bo'shroq o'ynasa jamoa yomon o'ynaydi. Olmazor. Ziyodulla To'laganov Toshkent shahar Olmazor tumanidan. 19. asrdagi eng mashhur me'morlardan shunday bir so'rov o'tkazilgan. 20. asrda shaharlarni qanday bo'lishini xohlaysiz degan maqsadda. Shaharlar qanday qurilsa maqsadga muvofiq deyilgan savolga ko'pchilik turlicha javob bergan. Keyinchalik ularning javoblarini o'rgangan mutaxassislar bu so'rovni 19. asr birinchi yarmida o'tkazilganligini bilishgan. Diqqat, savol. Me'morlar nimaga kam e'tibor berganliklarini mutaxassislar sezishgan. Vaqt ketdi. Yong'in tarqalib ketadi. Qo'shib-qo'shib qurgan, alohida-alohida qurmagan. Yong'in tarqalib ketishi kerak. Liftchi, liftchi bo'lmagan. Birinchi yarmida. Demak, o'sha narsa 9-birinchi yarmida. Birinchi yarmida shaharda paydo bo'lganmi? Me'morlar nimaga kam e'tibor bergan? Nimaga kam e'tibor bergan? Me'morlar. Me'morlar. Kanalizatsiyaga nimaga? Vodoprovod. Odam kelmagandan keyin joy yetishmay qoladi-da. Ko'cha bilan bog'liq avtomobil bo'lmagan o'sha ko'cha. Yaxshi, avtomobil ham yaxshi avtomobil e'tibor bergan. Ko'cha kengroq, ko'cha kengroq kerak. Ko'cha kengroq avtomobillar. Otarabalar bo'lgan, lekin buni inobatga olgan. Telefon, telegraf boshqalarsan. 19-chi asrning 1-chi yarmi. Binolarni qavatli qilib bo'lmagan. Qaranglar, binolarni baland qilib qo'yish keyin rivojlanganda, odatda 1-2 qavatli bo'lgan. Demak, 19-chi asrning boshida baland binolarni 19-chi asrning 2-chi yarmidan keyin bu narsa nima qiladi? Vaqt bo'ldi. Oxirjon Uzoq. Bering. Bizda ikkita yaxshi variant bo'ldi. Birinchisi o'sha yong'inni tarqalib ketishini o'ylayotgan emaslik. Ikkinchisi o'sha paytda avtomobillar bo'lmagan. Hozirgi kunda juda ko'p avtomobillar o'sha tirbandliklar keltirib chiqarishi shu holatda. Xullas avtomobillar hisobga olinmagan, keyinchalik avtomobil yaratilgan.
Memorlar, avtomobillar, ko'chalar keng qilib qurilmagan. Bitta qaytaring. Avtomobillar bo'lishi hisobga olinmagan, ko'chalar tor qilib qurilgan, keng bo'lmagan. Qabul qilamiz va aniq javob ko'tamiz. 1886-yildan avtomobil kashf qilina boshlangan. Me'morlar yo'llarni avtomobillarga moslab keng va uzun qilib emas, arava izvochlarga moslab tor, kichikroq qilib qurishgan. 2-1. Hozir qanday kitob o'qiyapsiz, Oxinjon? Kitoblar asosan adabiy kitoblarga uncha to'g'risi vaqt yo'qmi? Vaqtdan qiziqishim uncha yo'q. Qiziqishingiz yo'qligini aytganingiz yana ham yaxshi. Shu tibbiyotga oid kitoblarni ko'p o'qib turaman. Bir yo'qlama, faqat shifokor bo'lmoqchimisiz? Yo'q. Dunyo ilmlaridan yuz o'girgan holda, adabiyotlardan voz kechgan holda. Yo'q, adabiy asarlarni aytayapman. Bunaqa qiziqarli ma'lumot haqida kitoblar o'qib turaman. Internet varoliman, deng? Ha, elektron kitoblar o'qib turaman. Aziza qanday kitoblar o'qiyapti? Ertaga kech xayolingizni o'g'irlagan adabiy asarni o'qiganmisiz shunaqa kitobni? Yaxshi savol bo'ldi. Xorij adabiyotidan juda ko'pchilik bilishadi. Bu Alkimyogar asari bor. Shuningdek, Lev Tolstoyni Urush va tinchlik asarini juda ham yaxshi ko'raman. Har safar o'qiganda nimadir yangi narsa topiladi. Milliy adabiyotimizdan O'tkir Hoshimovni asarlarini yaxshi ko'raman. Ayniqsa, takror-takror o'qiyotganim Daftar hoshiyasidan bitiklar. Chunki qisqa bo'lsa-da, ayrim bitiklar bo'lsa-da, olam-olam ma'no bor uning ichida. Necha marta takror o'qigan bo'lsam, nimadir yangi gapni, yangi bir mulohazali, yangi bir ibratni topa olaman. Sog'inib odam doim orziqib o'qigan shuna kitoblari bo'ladi. Masalan, men talabalik vaqtimda Dostoyevskiyni Qo'rlangan, haqoratlanganlar asarini o'qiganimda mana shunday holatga tushganman. Tezroq o'qish tugasa, uyga tezroq borsam-u, asarni kelgan joydan o'qiyversam durdim. Bilmayman, men hech qaysi kitobim mana shu kitobchalik. Bo'lmasa, qolgan Dostoyevskiyni boshqa asarlardan juda kuchli emas, lekin mana shu asar menga nima deydi, genlarimiz to'g'ri kelganda shu kitob bilan, shu asar bilan. O'zimni shunaqa tutganman demoqchiman. Endi hozirgi yoshlar orasida shunaqa kitob o'qiydiganlar bormi-ken deb so'rovdim mana Oxindan. Ahvoli ko'rdinglar o'zingizlar? Bor, faqat Oxinjon hozir katta bir maqsadni oldilariga qo'yganlar, yaxshi, malakali shifokor bo'lib yetishlari kerak. Shuning uchun mutaxassislik kitoblarini yaxshi o'qiyaptilar. Doktorlik diplomini olaylik. Yo'g'i bir gap bo'lar bo'ladi-da bu yerda. Boshlovchi Alkimiyogar, Urush va tinchlikdan men ham o'qiganman, lekin ko'proq o'qish kerak. Bu sizni o'sha haligi tibbiyot darslarida boshingiz og'rigan paytda yordam beradi. Kitob o'qiganga qaysi yurtda avtomobil beradi? Bizda bor shu narsa. O'qish kerak. Ko'proq o'qish kerak, do'stlarim. Ko'proq o'qinglar. Bu faqat sizga, o'zingizga, oilangizga, jamiyatga bundan katta foyda tegadi. 2-1. Davom etamiz. 4-chi raund. Men yosh kitoblar kitobxonlarga aytmoqchiman, mana shu Dostoyevskiyni Qo'rlangan va haqoratlanganlar asarini bir o'qib ko'ringlar. O'zbekchasi ham bor, ruschasi ham bor. Bilmadim, menga shunaqa qattiq ta'sir qilgan mana shu asar. Keyin qidirib, talmovsirab Dostoyevskiyni hamma kitobini o'qiganman desam ham bo'ladi. Blitz. Biz 3 ta blitz savol o'ynaymiz aziz muxlislar, jamoa bilan topishadi. Nasiba Yusupova, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Amudaryo tumanidan. Hamma savollar muallifi mana shu amudaryolik singlimizga taalluqli. Shunday bir fabrika ishchilari borki, ular virusli kasalliklarga chidamli bo'lishar ekan. Shamollash ham, tumov pichqoq ham,
ular orasida kam uchrar ekan. Savol, ular qaysi fabrika ishchilari vaqt ketdi? Transportlar oltinga gurt bo'ladi-ku. Birdan nimadir bu lekin virus o'ldiradi. Bu nima? Yana nima o'ldiradi? Atir, vaksina qavatasi yo'qmi masalan? Qanaqa qadar ayrim odamlar. Spirt bo'lishi mumkin. Spirt bo'ladi. Fabrika ishlar, fabrika ishlaydiganlar. Fabrikada nimalar yana chiqadi? Ishlab chiqaradiganlar. Spirt bo'lishi mumkin. O'zimizda. Vaqt bo'ldi. Azay birganingiz. Aziza, gugurt dedimi? Demak, gugurt bo'lish kerak. Marhamat. Gugurt eshitaylik. Ehtimol javob to'g'ridir, ehtimol noto'g'ridir. Baribir minnatdorchilik bildiraman. Diqqat e'tibor uchun. Albatta. Fabrikada bizningcha gugurt ishlab chiqariladi. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Nima, qachon, qanaqa deb so'ramayman. To'g'ri javob esa parfyumeriya fabrikasida. Parfyumeriya, men savolni o'qiganda aytdim, atrofni o'ldiradi. Demak, hid o'ldirishin ekanligini sizlarga bir ishora qilgandim, tushunmadinglar. 2-3 hisob. Bu savollar bir-biridan qiziqarli 3 savolni ajratib qo'ygan edik. Albatta, o'ylaymanki, bu savollarni bemalol oddiy o'yinlarda ham qo'llash mumkin, ishlatish mumkin. 2-3 davom etamiz. 5-chi raundni e'lon qilaman. Navro'z Xo'jayev jim bugun, nagadir ovozlarini kam eshityapman. Navro'z, bormisiz? Ha, ovozni qattim, shtab bilan. Shtab bilan gapiring, shtab bilan. Ovozingiz pastroqda sizni. Balaroq kimdir gapirsa, ovozingiz yo'qolib ketadi. Endi boshlaymiz aro. Boshlang. Internet. Sharafjon Maksimov. Farg'ona viloyati Oltiariq tumanidan savol muallifi. Marhamat, zakovat sandiqchasi olib chiqilsin. Keksayib qolgan Xorin ar-Rashidga bir hind tabibi bir hind mahsulotini taqdim etgan edi. Xalifa, sen bergan mahsulot g'ururning sarmoyasi va fisqu fasodning mevasi. Faqat nodonlargina nurni zulmatga almashadilar deb javob bergan ekan. Diqqat, savol. Keksayib qolgan Xorin ar-Rashidga tabib qanday mahsulot sovg'a qilgan? Vaqt ketdi. Qorachoq. Muddatdan oldin javob bor, hurmatli boshlovchingiz. Javob bormi? Ha, bor. Azamat Matkalayev. Demak, sandiqchada soch bo'yaydigan nima bor? Mahsulot bor. Nima dedi? Xina bor bunda. Soch bo'yaydigan. Sochi oqarib ketgan bo'ladi Xorin ar-Rashidni, o'shani bu sochingizni bo'yasa, o'sha qora tusga kirgizsa bo'ladi desa, o'sha nurni men qora zulmatga almashtirmayman deydi. Savol muallifi bilan tanish emasmisiz mabodo? Yo'q. O'zingiz ham foydalanib turasizmi shu narsalardan? Ashyolardan? Yo'q. Yo'q, ha? Ora-chora oqlarni ko'ryapman-da. Men ham bo'yasammikin deb qo'yaman-da onda-sonda. Nima deysiz, Azamat? Yo shunday yurganim yaxshimi? Endi shu nurni almashtirmang deyman men ham. Qora zulmatga. Keksa kishida nima nurli bo'ladi? Yuz nurli bo'ladi. Ko'z nurli bo'ladi. Va hind tabibi xalifaga olib kelgan narsa ham nurli narsani. Yo'qqa chiqarish uchun olib kelingan edi. Marhamat, sandiqchani ochamiz, ko'ramiz. Unda soch bo'yaydigan zamonaviysi bor. U esa eskisini olib kelgan. 3-2 hisob. Bu zamonaviy qadoqlangan vosita, unga asl hind o'tlaridan tortiq qilgan. Hozir ham bu kabi vositalar Hindistonda juda ko'p. O'z ko'zim bilan ko'rganman hatto. Nurli sochlarimni qora zulmatga almashmayman deb
u mana shu narsaga fikr bildirgan. Azamat, yaqinda Ezopning vasiyatlari va nasihatlari degan bir kichkina kitobchani o'qidim. O'qib bir fikrga qoyil qoldim-da. Aytadiki, ertangi ishlar uchun salomatlik yaroqli va quvvating yetarli bo'lishini istasang, kundalik taoming sifatli va yetarli bo'lsin degan fikrni aytgan. Ertangi ishlar uchun salomatliging yaroqli va quvvating yetarli bo'lishini istasang, kundalik taoming sifatli va yetarli bo'lsin degan. Bu fikrni men shodlikka ayta qolay, shodlikka. Qanday qaraysiz bu fikrga? Menimcha to'g'ri fikr aytdingiz. Och qoringa ham o'ynayverasizmi yo faqat qorin to'q qorin bo'lish kerakmi? Shodlik. Men to'q qoringa o'ynashga harakat qilaman, lekin shu jamoadoshlar negadir och qoringa o'ynash kerak deyshadi. O'ynab ko'rmadingizmi? Unisini ham, bunisini ham. O'ynab ko'rganman, chunki menimcha to'q qoringa yaxshi bo'ladi. Ovqat yeb turib kitob o'qishga qanday qaraysiz? Yo'q. Bunda o'qib turgan narsani ma'nosi miyagacha yetib bormaydi. Demak, mumkin emas. Bu Shodiq Hasanov shunday aytibdi. Kimki mana shu ish qilsa noto'g'ri ish ekanligini yana bir bora kimyo fani nomzodi o'z so'zlari bilan, nutqlari bilan sizga ishora qilmoqda. Hisob nechchi hozir Shodiqjon? 3-2 oldinda sizlar juda ham yaxshi. Ketdik 6-chi raundni e'lon qilamiz. Ko'pchilik shu reklamalarda ham hatto ko'rib qolaman. Qahva ichib, gazeta o'qib turadi. Bu qahvani reklamasi bo'lyaptimi deyman, yoki bo'lsa qahva ichib turib bemalol gazeta o'qish reklamasi bo'lyaptimi degan fikrga borib qolaman-da. Jizzax Saidullo Subxonov Jizzax shahridan. Marhamat. Avstriyalik dizaynerlar yasagan surat, muzlatgich surati olib chiqilsin. Suratga diqqat bilan qarasangiz, bu muzlatgichni u, ya'ni dizaynerlar ma'lum bir idora uchun, ma'lum bir xonalar uchun o'ylab topishgan. Avstriyadagi ayrim binolarda ularni ko'rish mumkin. Diqqat, savol. Kimlar uchun yasalgan bu muzlatgich vaqt ketdi? Hammani tatib ko'radiganlar bor-ku. Degustatorlar emasmi? Har xil narsani sotib qo'yib. Mana Lego. Bering, bering. O'xshamayaptim. Bu Legoga ham o'xshaydi, lekin Avstriyada Lego nima? O'yinchoq konstruktorga nima kerak bu? Nima emasmi? Nima yulduzcha? Bizda bir-biri bilan xadaralashib ketmasligi maqsad, mahsulotni. Bog'cha bolalarda ham alohida nima bo'ladi? Shkaf bo'ladi, ularga emasmi? Kimlar uchun? Kimlar uchun? Nima? Yana boshqa variant. Chetdagilar sekinroq gapiringlar. Yil fasllari uchun mo'ljallab chiqarmang. Buni yana raskladnoyda bu terib qo'ysa ham bo'ladi, nima qilsa ham bo'ladi. Qara. Masalan, kichraytirib qo'yib. Qarang, ma'lum vaqtdan keyin balki ochib qo'yib qolar qaysidir polkasi. Qo'chkasam bormi? Ko'chib yuruvchilar uchun. Ko'chmay, ana olinmaydi. Kimlar muzlatgich kerak bo'lsa, bunda ishxonada. Tez-tez qo'yib. Idora bizda aynan bu idoraning xodimlari. Nechta choy ichamasmi? Aynan pochtalyonmi? Qanaqa? Rangi fesh qanaqa nima qilmaydi? Lav Legoydir. Yig'ilar. Nechta qosmaydi bu avstraliyaliklarga? Idora qaysi vaqtdan? Marhamat. Abbos Salaydini. Xo'p, o'zim berib ko'raman javob. Bering. Bu alohida-alohida polkalarga ajratilgan muzlatgich. Maqsad degustatorlar foydalangan bunda har xil mahsulotlarni ta'miga baho beradigan, ya'ni bir-biriga agar bitta javonga solsa, hidi bir-biri bilan aralashib ketib, uni ishiga xalaqit bergan bo'lishi mumkin. Degustator muzlatgichga ovqat qo'yib, keyin yeb ko'radimi? Sizning boshda aytgan mantig'ingizni men aytdim, bu yolg'on mantig'i nimaga ishlatdi bu jamoa sardori dedim. Yo'q, hech kim eshitmasa oxirgacha shu variantda turdingiz. To'g'rimi, noto'g'rimi hozir bilamiz. Bu Avstriyadagi ayrim binolarda ishlatish uchun qilingan. Stefan Buchberger degan bir yosh dizayner mana shunday xolodilniklarni, muzlatgichlarni ko'rsatib bering. Muzlatgichlarni yasagan. Aziza, necha kishi foydalansa bo'ladi bundan? 2-ta, 3-ta, 4-ta, 5-ta. 5-ta. Chap tomonni ochsa bo'ladi. Kim orangizda ko'pchilik yashagan yotoqxonalarda?
ko'pchilik yashagan, lekin bitta xaladinlikka hammangiz narsangizni tiqqansiz. Nechta odam bo'lsa, o'sha etaj bo'yicha hamma bir etaj. Bu esa 5 kishi uchun alohida qoplab qo'yiladigan maxsus xaladinlik, muzlatgich yotoqxonalar uchun. Yotoqxonalar uchun. Uch. Men yotoqxonada yashamaganman, lekin bilaman u yerda bitta gaz plita, to'g'rimi? Abbos Saladinov yashaganmisiz? Yo'q. Yotoqxonada kim yashagan? Yotoqxonada. Jamoani ichida. Yo'q, hamma yotoqxonada yashamaganlar-ku. Bitta gazdan hamma navbat bilan ovqatlanadi. Bitta yoki ikkita xaladinlik bo'ladi. Bir boshida bitta xaladinlik, yana bir boshida bir xaladinlik bo'ladi. Uning ichidan nimalardir o'g'irlab ketiladi, nimalardir yeyiladi. A bunda esa yo'q. Hammasi qulib kalitli. Bir o'z narsangiz turadi, bir o'z narsangizni ishlatasiz. 5 kishi bemalol foydalanishi mumkin. Bu yigitcha yasagan muzlatgichlar Avstriyadagi o'sha ayrim muassasalarga deb aytdim, yotoqxonalarda yashovchi yolg'iz kishilar, talabalar, ishchilar uchun yasalgan. Uch bo'ldi hisob. Yana o'tgan o'ylarimizni sikeryapti. Ketdik. Bo'shashmaymiz. 7-chi raundni e'lon qilamiz. Adliya vazirligi huzuridagi Adolat huquqiy axborot markazi xodimi Abbos Saladinov jamoa sardori. Adliya vazirligida ishlayapsizmi hozir? Ha. Ishlaringizdan ko'nglingiz to'layaptimi? O'zingiz yoqtirgan soha. To'g'rimi? To'layapti, sen bo'ladi, yana yangi marralar zabt etish maqsadi ham yo'q emas. Super blitz. Yangi marralarni aytmay turing endi. Ichki sirlaringizni bilib qolib, tag'im g'animlar foydalanmasin. Azamat Matkarim qolsin. Qolganlarga marhamat. Super Blitz'ni 3-ta savol bilan, faqat bitta ishtirokchi bilan o'ynaymiz. Faqat bitta ishtirokchi 3-ta savollarga javob bermog'i kerak. Azamat, tayyormisiz? Agar siz mana shu savolni 3-chalasini ham to'g'ri topsangiz, 3 million so'm pul beramiz sizga. Unda tayyorman. Omad. Kalila va Dimna asari haqida o'qiganmisiz? Ha, yoshlikda o'qiganman. Ha, demak bemalol ekan bu yo'li. Ancha narsa esdan chiqib ketadi, yoshlikda o'qigan bo'lsa. Kalila va Dimnani hind faylasufi Bedabo ilk bora yozganligi aytiladi. Bedaboni faylasuflik bilan birga asosiy vazifasi ham bo'lgan. O'ylab ko'ringchi, azamat. Bedabo qanday hindlarga xos ish bilan shug'ullangan? Vaqt ketdi. Qani Azamatjon? Taqmin qilib ko'ramiz. Bedabo bu Kalila Dimnada ko'pincha o'sha jonzotlar haqida gap ketadi. Ehtimol u o'sha jonzotlarga azob bermaslik va o'sha jonzotlarni davolash bilan shug'ullangan bo'lishi mumkin. Qabul qilamiz. Aniq javob esa sal boshqacharoq. U brahman bo'lgan, dindor bo'lgan. Agar siz brahman deganingizda, dindor deganingizda, o'sha u jonzotlarga aziyat yetkazmaslik ularning shiori, eng birinchi shiori. Men bu javobni noto'g'ri deb bilaman, chunki javob bo'yicha brahman deyilgan. U jonzotlarni ayovchi inson emas. Brahman esa jonzotlarni ayovchi inson hisoblanadi. Lekin javobni siz teskarisini aytganingiz uchun, agar xohlasangiz so'rab ko'ramiz yigitlardan. Ishonmayotgan bo'lsangiz, marhamat, Umid Valiyev, sizda qanday fikr bor? Menimcha sizning qaroringiz to'g'ri, sababi Azamat veterinar, ma'nosida javob berdilar, albatta boshqa ma'noda. Jobir?
Javob noto'g'ri mana. Shavkatda qanday fikr bor? Qo'shlaman o'yitdan javob. Brahman dindor bo'lgan. Uchu tor. Hech qisi yo azamat. Jamoani joniga super blistda aro kirmagan faqat siz emas. Juda ko'pchilik. Sizlar ko'pchiliksizlar. Lekin bu savollar, bugungi savollar sizni ma'naviyatingizga, sizni ma'rifatingizga, sizni dunyo qarashingizga mosroq savollar edi. Bemalol topasiz degan niyatim ham yo'q emas edi. Ketdik, davom etamiz. 8-chi raundni e'lon qilaylik. Ezopni fikrlari juda ham bir antiqada, hali o'qigan variantim bor-u. Ertangi ishlar uchun salomatliging yaroqli, quvvating yetarli bo'lishini istasang, kundalik taoming sifatli va yetarli bo'lsin. O'zi qul. Qulloq qachon ovqat yeganini o'zi eslamaydi, lekin u mana shu fikrni aytgan. Xatirchi Nasiba Eshon Xo'jayeva, Navoiy viloyati Xatirchi tumanidan savol muallifi. Yapon ayollari homiladorlikning 7-chi, 8-chi, ayniqsa 9-chi oylari boshlanganda mehmondorchilik va to'ylarga, sayillarga o'zidan yoshi ulug' nomdor ayol erkaklar davrasida kamroq bo'lishni ma'qul ko'rishgan. Diqqat. Savol: Yapon ayollari homiladorlik davrida nega katta davralardan uzoqroq yurishgan? Vaqt ketdi. Aha, javob berasizmi? Yaponlar, javob beraman. Yaponlar odatda o'zida katta bo'ladimi, kichik bo'ladimi salomlashganda egilib salom beradi va 7-8-9 oyliklarda homilancha kattar ulgurgan bo'ladi. Unga zarar bo'ladi, ya'ni onaning egilishi. Yapon odatiga binoan ular yoshi ulug' kishilarga egilib salom berishga majburlar. Bundan homila eziladi. To'g'ri to'g'risa. Juda osonlik bilan hisobni tenglashtiryapsizlar. Juda osonlik bilan hisobni esa ochirib yuboryapsizlar. Mana shunday ketganinglar ma'qul. Juda oldinga o'tkazib yuborgandan ko'ra. 2 daqiqa zaxirada bora, adashmasam. Oho, 2 daqiqa bo'ldi menimcha. To'g'rimi, Abbos? To'g'ri. Ha, siz esdan chiqarmang. Qolganlar esdan chiqarsa ham, siz esdan chiqarmang. Adliya xodimi har bir narsani esdan chiqarmaslik kerak. Har bir detalni yodda tutmog'i kerak. Yaxshi adliya xodimi bo'laman desangiz, albatta shu narsalarga e'tibor bering. Ustozingiz o'rgatgan bo'lsa kerak. Nima qilish kerak, qanday o'tirish kerak, qanday nima qilish kerakligini. To'g'rimi? To'g'ri xolat. Ha. Azizadan boshqa ustozlaringiz bormi? Albatta. Bir ekran orqali bir yo'qlab, bir salom yollab qo'ying. Nuqul azizpa, azizpa qilmang. O'zim to'rt yil davomida ta'sil oldim, Yurdi universitet bakalavriat bosqichida va ko'pchilikka ma'lum emas, bu yerdagi magistraturada ham ta'sil olyapman. Ayni vaqtda 2-chi kursga o'tdik. Hozir ham yangi-yangi ustozlar darsga kiryapti, hammalariga avval dars bergan, hozir ham va ilmiy rahbarlarimizga ham alohida qo'llab-quvvatlaganlar uchun rahmat aytib qolaman. Umumiy rahmat demoqchisiz. Umumiy qo'l bilan bundoq qo'ying, bundoq qo'ying qo'l bilan. Ha, yaxshi. To'g'ri tor. Davom etamiz, qarsaklarning davomini keyingi raundga e'lon qilamiz. 9-chi raundni e'lon qilsam. Zafarobod, Qonqa, Oqoltin, Xatirchi. 4-ta savol, Navoiy. Xatirchi chiqib ketdi, Navoiy.
Xonqa. Bu savol muallifi Diyorbek Abdullayev, Xorazm viloyati Xonqa tumanidan. Jurnalist va shoir Farmon Toshevdan zamonaviy chiston. Dunyoni berishda bog'laydi, ammo ulnekim bag'rida g'urbat va g'avg'o, adolat sahfiga o'xshaydi goho, bag'rida ming bitta zabonu imlo. Diqqat, savol. Ushbu chiston nima haqida? Vaqt ketdi. Internet va telefon dunyoni berishda bog'laydi. Ichki savdo vositasi. Shu zamonaviy narsalardan. Zabon va imlo, ovozdan bor. To'g'ri o'xshatishadi internet. Internet ham dunyoni berishda. Ha, yana. Dunyoni berishda bog'laydi. Ig'vo ham dedimmi? Ig'vo ham bor. Bu ham qatnashishi mumkin. Adolat ham deb aytibdi. Ba'zida adolat ham bo'lishi mumkin unda deyapdi. Ba'zida adolat. Bag'rida 1000 bitta imlo. 1000 bitta imlo. 1000 bir zabon imlo. Berishda dunyoni berishda bog'laydi. Ko'rinishda epi yo'q, lekin berishda. Zamonaviy narsa, televizor, internet, telefon, yana boshqa. Xo'p, yana boshqa narsa. Internetda bo'lgan yoki boshqa narsa. Gazeta, televizor, aloqalar, telefon. Yo'q, ig'voga internet ko'proq, ha, internetda. Televizor ham bo'ladi. Chunki bu odamlar o'rta avlod vakillari internetdan foydalanish hozirgi emas. Vaqt bo'ldi. Vaqt bo'ldi. Shodli Hasan javob beradi. Shodli Hasanov. Endi bizda ikkita variant bo'ldi, televideniya yoki internet degan, lekin mana shu igua so'zlari ko'proq internetga xosroq deb ko'rinib turibdi. Javobimiz internet haqida. Abbos Saladin jamoa sardorining ustozi boshqa variant to'xtaldilar shekilli. Nega u fikrlaringiz yo'lda yo'lda qolib ketyapti aziza? Nega jamoaga qattiq turmayapsiz? Endi o'yindan keyin javobini beramiz aziza xonga. Berishga berasiz, lekin hisob ketib qoladi-yu. Bog'i ham bordi. Jurnalist va shoir Farmon Toshevdan zamonaviy chiston dunyoni berishda bog'laydi. Ammo ul nekim bag'rida urbatu g'avg'o. Adolat sahfiga o'xshaydi goho, bag'rida ming bitta zabonu imlo. Ushbu chiston Shodikjon. Internet haqida. Internet haqida 5-4 hisob. O'rinchi raundni e'lon qilaman. Zafaroboddan Tursunboy Nurjigitov, Oqoltindan Pardavoy Umrzoqov, Xatirchidan Navoiydan, Navoiyni Xatirchisidan yana bitta savol bor, Madina Bono Omonova. Qani mana shu 3 ta savol sizni yo hozir g'alabaga olib keladi, yo bittasi tenglashtirishga xizmat qiladi. Zafarobod. Tursunboy Nurjigitov, Jizzax viloyati Zafarobod tumanidan. Fotografiya tarixi kitobida yozilishicha, 19 asr 2 yarmida bir ayol 3 farzandi bilan suratga tushmoqchi bo'lib studiyaga keladi. Ayol 2 farzandini chiroyli o'tkazib, 3-chi kenjasini tizzasiga oladi, negadir o'zini yuziga bironta mato tashlab qo'yadi. Diqqat, savol. U nega bunday qiladi? Vaqt ketdi. Yuzda bo'yangan bolalarini chizib olguncha, bolalarini ana qilib olguncha o'zini anaqa saqlanib turadi. Chizish emas, rasmga olyapti. Yo'q, o'sha birinchisi ana chekirib olib chizganlari. Ilgari suratlar juda ham ko'p vaqtda olingan. Ko'p vaqt o'sha saqlanganda yuzda nimadir ko'rinib qolmaydi. Ko'mirmi, nimadir tutun chiqqan-ku rasmga tushirganda. Bolalariga. Birinchi martada bolalarini rasmga olguncha tutun bo'ladi. Kecha bolalarga yuzga qarab ketib qolmasligi uchun emasmi? Ko'p vaqt olaydi. Hozir bitta narsa aniqlab olaylik. O'zi ona ham bolalari bilan birga tushmoqchimi yoki faqat farzandlarini rasmga olmoqchimi? Chunki agar o'zi ham tushmoqchi bo'lsa, ikkinchi bosqichda o'zi tushadi, chunki yuzini yopdi birinchisida.
Marhamat. Fikringizni eshitaylik. Hurmatli boshlovchi, agar iloji bo'lsa savolni yana bir marta o'qib bersangiz, bir daqiqamiz bor. Fotografiya tarixi kitobida yozilishicha 19-asr 2-yarmida bir ayol 3 farzandi bilan suratga tushmoqchi bo'lib studiyaga keladi. Ayol 2 farzandini chiroyli o'tkazadi, 3-chi kenjasini tizzasiga olib, negadir o'zining yuziga bironta mato tashlab qo'yadi. Savol, nega ayol bunday qiladi, vaqt ketdi? Qarang, o'raladigan payt emasmi? Fotografiya nimasi, tarixi nimasida? Joy aytilmadi. Xo'p, yana nima? Kimga mato tashlashdan nima maqsad bo'lishi mumkin? Bu vaqtda uzoq kutilgan, shundan kelib chiqsa bo'ladi. Magniyli masalan, tutun chiqib ketgan rasmga olganda yorib, yorishib ketganda yuzi ko'rinmay qolganmi? Bo'yoqlar ko'p surtilgan bo'lsa yuziga. Bolalarning yig'lashi yoki qanaqadir e'tiborni tortishi boshqa. Yoki o'sha haqiqatdan musulmon ayol bo'lsa, bu yuzini bekitib, faqat bolalarni yonida jim o'tirish uchun yonida o'tirgan, aloqa tushirmagan. Bu menimcha uskunalar bilan bog'liq nimadir bo'lish kerak, chunki fotografiya tarixi deyapti. Fotoapparatni tarixiga oid nimadir bo'lishi kerak. Nima fotoapparatdan kelib chiqaylik? Rangsizligi bilanmi qanaqa? Bolalari rasmchiga qarashi uchun onasiga emas. Yuzini bekitadi, onasiga qaradi. Bunlarga hozir shunday ham qarolmaydi, teskari qarab o'tirgan bo'ladi onasi. Onasiga teskari. Agarda musulmon davlati desak, fotograf erkak odam bo'lsa yuzini yashirgan bo'lishi mumkinmi? Qaysini? Yuzi keyin qo'yilgan. Yana bir daqiqa ila bor, olasizmi? Yo'q, agar o'xshamay qolsa keyin raundda. Mayli. Zahirada tursin ha. Xullas. Yana o'zingizmi? O'zim harakat ko'raman. O'sha ayol aytaylik fotografiya tarixida qiziq voqealar tilga olingan bo'lsa, bu ayol bolalarini o'zini o'tirg'izib qo'yishi ham mumkin edi, lekin yonida o'tirib ularni tinchitib jim turishini ta'minlash uchun rasmga tushgan, ammo o'zi tushmagan. Bu ayol balki musulmon bo'lgandir. Nima uchun ayol yuziga mato tashlab oldi deb savol qo'ydik, musulmon bo'lgan. Javobingiz shumi? Shu. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. 19-asr 2-yarmida fotografiya endi-endi rivojlana boshlagan paytlar. Suratga tushish juda qimmat bo'lgan. O'sha vaqt fotograflari pulni suratdagi insonlar soniga qarab olishgan. Sho'rlik ayol puli yetmay qolib, o'zini qurbon qilsa-da, bolalarni suratga tushiray, mayli, lekin men o'zim tushmasam ham mayli deb o'zini suratdan chiqarib tashlagan. 5-5. Bitta joyini to'g'ri aytdingiz, bitta joyda siz haqsiz. Kenjasini tizzasiga olib, tinchlantirib o'tirish uchun ham tizzasiga olib o'tirgan. Ketdik, hal qiluvchi 11-chi raundni o'ylaylik. Ayol ham jondib suratga tushgan bo'lardi, ammo puli yetmagan. Sizni 4 kishiga yetadigan puliz bor ekan, shuning uchun 4 kishini ola qolay deb. 3 kishini ola qolay deb 3 ta farzandini olgan, o'zi chetda qolgan. Oqoltin. Pardavoy Umrzoqov, Sirdaryo viloyati Oqoltin tumanidan savol muallifi. Aziza, she'riyatni yaxshi ko'rasiz-a? Anna Ahmatova she'rlarini o'qiganmiz. Ana, sovg'a sizga. Eshiting. Sening iliqligingni olov ham, yorug'lik ham bera olmas. Goho xo'rsinasan fig'onlar chekib, goho mum kabi yumshatib tindirasan ko'zlarni. Goho quvnatib, goho o'ylatib asta, ruxsatsiz tark etasan osyonlarimni. Yana bitta o'qib beraman. Sening
iliqligingni olov ham yorug'lik ham bera olmas. Goho xo'rsinasan fog'onlar chekib. Goho mum kabi yumshatib tindirasan ko'zlarni. Goho quvnatib, goho o'ylatib asta ruxsatsiz tark etasan oshyonlarimni. Diqqat. Savol. Sher nima haqida? Vaqt ketdi. Ashula bilan qayerga? O'sha qabrdanligi tugab qoladi. Yo'q, ko'zni litadi, men qarab turganda. Qarayli, yorug'ligini olov ham yorug'lik ham bera olmas. Quyosh to'rining yorug'lik bera oladi. Mana chiqsini chirog'ingiz bor. Quyosh to'rining topa oladi. Qarayli, musiqa yoki sher emasmi? Xona demayapti, oshyonlarimni bo'ldi, fursat tugab qoladi. Sening olov ham yorug'lik ham bera oladi. Musiqachi, Şehir mi yok ki musiqa? Yani, şehir mi yok ki? İlhan'ın kaplayan bir şey var. Başın, rastgele mi bize geliyorsun? Ak tüller, şu şımal yağdursu başka nerede demez mi? Yok. Anne Ahmet ayet yaptı. Yok, bu kâbı tündüresen adamla. Musiqaya mı adamla eletip koyuşu mu koku? Başka yana var. Tügep kaladı, biz ruhsat birerimiz mi yok mu? Vakti ki kendine tügep kaladı musiqaya. Aşağılarımla. Bu şefet radyoda koyulgen de mahşı mısın musiqala? Ramazan'da koyuşu mu koku? Ama nasıl? Ne mi imkan bursa? Yok, musiqa şu değil, yok değil mi? Senin ilikliğin ne? Yana uyulup kuramız mı var? Ha, ha. Yana ne malı var? Marhamat. Hurmatli boshlovchi, azizlar berganiga ishonamiz. Marhamat. Javobimiz musiqa. Boshidan musiqa dedingiz, oxirigacha musiqa, musiqa, musiqa dedingiz. Shu ichki ovoz shunaqa dedimi, azizlar shu gapni gapir dedimi? Shunaqa o'qiyotganingizda musiqa quloqimga chalindi. Chatoqimman desal. Qo'poroq o'qib bersam bo'larkan. O'qishda ham gap bor-da. Ming marta aytamasligim, meni o'rganinglar, meni o'qish maneram, urg'ularimni o'rganinglar. Yordam bermay qo'ymaydi deyman. Bu she'rni Anna Ahmatova yozgan, birodarlar. Anna Ahmatova bu chiroq haqida, traktor haqida, lampochka haqida, boring yana ariq haqida ham yozmaydi. Unda kuchli romantizm bor. Anna Ahmatova bu she'rini musiqa haqida yozgan. Musiqa 605. Musiqa. Menga yolg'izsan deb chimirilmagin qosh. Turfa savdolarga oshnodir bu bosh. Barcha mag'lubiyat mening do'stimdir, barcha yo'qotishlar menga qarindosh. Bu Abdulla Aripov she'rlari negadir tilim kelib qoldi hozir. Sizlarni yaxshi javobinglardan keyin. O'ylaymanki, bugun jamoani nomini qayta e'lon qilishga arziydigan o'yin bo'ldi. Qarshi chalsanglar. Navro'z Xo'jayev, tadbirkor, xorazmlik, qayvalik. Oxinjon Nizomov, tibbiyot talabasi. Azize İbrahimova, Yuridik Üniversitesi katta o'qituvchisi. Azamat Makkarimov, informatika fani o'qituvchisi. Shodlik Hasanov, Ma'mun Akademiyasi ilmiy kotibi va jamoa sardori Abbos Saraydinov, Adolat huquqiy axborot markazi xodimi. Bugun o'yin taxminan bilardim yo 5-6 yo 6-5 bo'lib tugashini. Taxminan bilardim. Chunki bu jamoa o'ynaganda boshqacha hisob bo'lmayapti keyingi paytlarda. Mana nechta o'ynagan bo'lsa, bu yil 3 marta o'ynadinglar, o'tgan yili 4 marta o'ynadinglar, 5 marta. Hammasi shu hisobda, finaldan tashqari hammasi shu hisobda tugagan. Tabriklayman. Eng yaxshi savolni topib beringlar. Eng yaxshi savol qaysi bo'ldi? Eng yaxshi savol bolalar haqida g'amxo'rlik qilgan, rasmga tushishga borgan ayol haqidagi. Zafarobodlik Tursunboy Nurjigitov. Jizzaxlik do'stimiz, tabriklaymiz. Sizning savolingiz eng yaxshi savol bo'ldi. Eng faol bilimdonni aniqlashimiz kerak, chunki faollar juda ko'p bo'ldi. Faollar ichidan ajratib olishimiz kerak. Jobir, marhamat, so'z sizga. Umuman olganda, bu bosqichda g'alabali o'yinning o'zi juda katta muvaffaqiyat, shuning uchun jamoani tabriklasa bo'ladi. Bu bosqichda yutgani bilan endi o'yinchilar hamma ham o'zini hissasini qo'shdi. Shodlik Hasanov ham, Azamat ham yaxshi o'ynadi, yomon emas.
Lekin menga o'sha oxirgi savol, mana oxirgi savolni topilishi. Men o'tgan yil ham aytgan gapimni qaytaraman. Savol misol uchun aniq bir manbasi bu manba, ya'ni uni bir odam qayerdadir o'qigan bo'lishi, yoki qayerdadir eshitgan bo'lishidan qat'iy nazar, shunaqa savollar bo'ladiki, unga tasavvur bilan, intuitsiya bilan yetib borish mumkin-da. Mana shu o'tgan yil men eng kuchli bilimdon deb tanlaganimda ham shu sababga ko'ra tanlaganim, azizani bugun ham men aynan mana shu sababga ko'ra oxirgi savolda bilmadim endi u she'rni o'qilishidan musiqaga qanaqa yetib borish mumkin. Endi buning uchun ayol buning uchun romantik bo'lish kerak-da, Jobir. Sizda romantika yo'q. Sizda yo'q, bunaqa narsa. Buning uchun men Azizani tanlayman. Yaxshi o'yinchisiz. Umid Valiyev. Bu narsa qoldirib bilamiz, xo'p. Haqiqatda Xorazmdagi yigitlarni o'yinda bir gap borga o'xshayapti, hurmatli boshlovchi. Abbos Sodiqov qo'ygan o'yinchilarni hurmat degan ma'noda aytaman. Klubdagi o'yini bilan ekrandagi o'yin tubdan farq qildi jamoani. Shaxsan menga to'g'ri, oxirgi savol juda chiroyli olindi. Har bir jamoa ololmaydigan savollardan bittasi edi. Lekin umuman o'yin davomida menga Azamat Matkarimov o'ziga bo'lgan ishonchi va berayotgan javoblari ko'proq foydali keldi deb o'ylayman. Menimcha Azamat, sizning nazaringizda. Shavkat, marhamat. Bu jamoani g'alaba bilan tabriklayman. Shu bilan birga 3-chi davradagi bu birinchi o'yinni hisobga oladigan bo'lsak, qolgan jamoalar uchun juda yuqori temp, yuqori planka qo'yildi. Boshqa jamoalar shunga yarasha o'yin ko'rsatadi deb umid qilaman. Eng faol o'yinchiga keladigan bo'lsak, odatda bu joylashuvga nisbatan men uchun, shaxsan men uchun menga orqasi bilan o'tirgan o'yinchilarga baho berish qiyinroq bo'ladi. Oldimda yuzini ko'rib turgan o'yinchilar baho berish osonroq bo'ladi. Muhokama paytida ko'rib turaman kim nima degan. Lekin bugungi o'yinda darsga e'tibor qaratmoqchiman. Jamoada variant, har bir savolda variant berishlar juda ko'p bo'ldi. 3 ta savolni aytaman. Me'morlar, avtomobil yo'llari haqida, internet haqida va oxirgi mana bu savolda 2-tadan 3-tadan teng variantlar bo'ldi, lekin teng variantlar orasida Abbos to'g'ri tanladi. Va bitta savolda muddatdan oldin to'g'ri javob berdi. Mana shu narsa jamoani g'alabaga olib keldi deb hisoblayman. Mani fikrimcha Abbos eng faolichi. Abbos eng yaxshi bo'ldi. Abbos bor bu yerda, Aziza bor va Azamat Matkaringiz. Bu 3 kishi meni yukimni yengil qiladimi desam, ular menga yuklashdi og'irlikni. Ezop haqida shunday bir fikr bordi. Ezop rivoyatlarida aytadi, bir qariya o'rmonda o'tin kesib, uyi tomon sudray boshlabdi. Yo'l juda olis ekan. Qariya holdan toyib o'tinni tashlabdi-da, "Ey Xudo, bundan ko'ra jonimni ola qolsang bo'lmaydimi?" deyishi bilan ajal hozir nozir bo'lib qopti yonida. Meni chaqirtiruvdilarmi? Desa qariya, "Ha, o'tinimni ko'tarishni yubor degan edim. Shu niyatda chaqirtirgan edim." Sizdan qissa shuki, inson qanchalar qiyin holatlarga tushganda ham qandaydir yumor bilan, qandaydir yengillik bilan chiqib ketish kerak. Degan o'y nuqtai nazar bilan aytdim. Qosimxon aka, endi Qosimxon akani ma'lum endi. Qani Qosimxon aka, sizda qanday fikr? Bugun o'zi nima deydi, g'olib bo'lganlarga doim baho berish oson bo'ladi. Bugun mana bular g'olib bo'ldi, juda ham chiroyli o'yin ko'rsatdi. Qiynalib turibmiz u baho berishga. Oldingi o'yinda endi bundan aytamanki, hozir men ham o'zim rosa qiynalib qoldim. Uchalasidan qaysi birini o'zi ko'rsatamiz deb turib, men baribir Aziza degan bo'ladi. Ma'lumku, masalani yana chigallashtirdingiz. Bizada Rustam Jabborov turibdilar, keksa ishtirokchilarimizdan. Keksa emas, tajribali. Siz ayting, hozir 2-2 bo'lib turibdi hisob. Men Azamat degan bo'lardim to'g'risida. Ana endi xafagarchilik yo'q. Azamat Matkarimov bugungi o'yinimizning g'olibi, eng yaxshi faol bilimdoni. Tabriklaymiz. Bugungi yaxshi natijani hech qachon esdan chiqarmanglar. Bugungi natija sizlarga doimo hamroh bo'lsin. Bugungi o'yin tugadi, yana zakovatda ko'rishguncha. Xayr!